Yangi tish yuvish vositasini qarshi oling. U bilan barcha tishlarni bir vaqtning o'zida ortiqcha harakatlarsiz yuvish mumkin. Bu sohada sezilarli yangilik qilindi. Eng muhimi, tish yuvganda har bir tish juda mukammal tozalanib, zararli bakteriyalar yo'q qilinar ekan. Hoziroq pastdagi tugmani bosing, ismingiz va raqamingizni yozib qoldiring. Biz sizga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Oldindan to'lov yo'q. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganingizdan so'nggina amalga oshirasiz. Ulgurib qoling.